Ayni paytda xorijda bo'lib turgan yurtdoshlarimiz uchun muhim yangilik. Xorijdagi O'zbekiston fuqarolarini vatanga olib kelish uchun navbatdagi charter reyslarining jadvali tasdiqlandi. Unga ko'ra, joriy yilning 25-mayidan 7-iyun kunlari davomida 17 ta reys orqali xorijdagi fuqarolar evakuatsiya qilinadi. 25-31-may kunlariga belgilangan charter reyslar jadvali. May Toshkent, Yekaterinburg, Toshkent. 26-may Toshkent, Moskva, Toshkent. 27-may Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent. 28-may Toshkent, Rostov-Don, Toshkent. 28-may Toshkent, Istanbul, Toshkent. 29-may Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent. 29-may Toshkent, Moskva, Toshkent. 30-may Toshkent, Moskva, Toshkent. 1-7 iyun kunlariga belgilangan charter reyslar jadvali. 1-iyun Toshkent, Istanbul, Toshkent. 2-iyun Toshkent, Moskva, Toshkent. 3-iyun Toshkent, Sharja, Toshkent. 3-iyun Toshkent, Moskva, Toshkent. 4-iyun Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent. 5-iyun Toshkent, Moskva, Toshkent. 6-iyun Toshkent, Qohira, Toshkent. 6-iyun Toshkent, Novosibirsk, Toshkent. 7-iyun Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent.